2015-yil Spark sotilyapti, ko'raverasizlar. Mashina yaxshi holatda, Spark Chevrolet. Пробег i 200 qanchayamdir ming ekan, egasi aytuvdi. Mashina lekin zo'r holatda. Yil 2015, mana belkalariga ham ko'raverasizlar. Mana metanlargacha bor ekan. Metanlari 80 talik. 80 talik. Nechinchi pozitsiya? İkinci pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya narx qancha? 6000. 6000 deyishyapti ekan, egasi aytyapti. 3 ta petnosi bor ekan. Motorlarni ko'raverasizlar, miya, akkumulyator hamma yo'q bor. Telefon raqamlaring 97 3 5 00 14. 97 lik 3 ta 5 00 14. Bo'ldi, shu raqamlarga telefon qilaverasizlar bemalol. Mashina zo'r holatda.